Assalomu alaykum, qadrli kanalim obunachilari. Mana biz Jizzax pirvaldan pastga tushdik hozir. Jizzax somsasidan bir tanovul qilib ketaylik. Mana somsa xudo xolasa yopiladi, u jarayonlarda ham olamiz. Mana hozir ertalab soat 7. Mashinamiz Jizzaxdamiz, xudo xohlasa Uborkaga ketyapti. Oshxonamiz Abdulla bobo oshxonasi. Zakaz osh. Qovurboyimiz somsani yopishni boshladi. Xudo xohlasa uni ham syomka qilamiz. Hazır. Assalamu alaikum. Hazır çat. Samsa endi tayyor bo'ldi. Birgalikda ozginagina sovuq ekan. Qisqa hayotlar turibdi. Davolasam. Ismingiz kim? Sherzod aka mana. Boshladi. Allohu akbar. Ha, Jizzax somsası. Bismillahirrahmanirrahim. Boshlar ishdi. Rahmat. Mana. Bu boshqacha bo'layapti-da. Aka, bu quyi go'shimi, bol go'shimi? Mol go'shti. Qo'y go'shti somsaga bo'lmaydigan, mol go'shti ekan. Sizlarimiz yopyapti. Ishxot aka bilan birgalikda keldik. Tayyor bo'lsang yana videoga olamiz. Ha, ikkinchi partiyasi. Ha, xudo xolasa. Bitta tandirga nechta ketadi? 50 ta ketadi. 50 ta ketadi mana shu tandirimizga. Xudo xolasa necha minutda tayyor bo'ladi? Bir tandir 40 minutdagi tayyor bo'ladi. 40 minutdan keyin xudo xolasa tayyor. Bor ham bittasi og'irdi. Bitta somsani kilogram qancha chiqadi? 430 gram. 430 gram ekan somsamiz. Somsani o'zi. Somsani o'zi 430 gramdan ekan. Yo'llaringiz tushsa mana Abdulla bobo somsaxonasiga kelsangiz, Jizzax somsasi. Bu yerga juda ko'p tashrif buyuraman. Gap yo'q, somsalari ham, xizmatlari ham. Somsa pishguncha, assalomu alaykum, nasib sizlar. Somsa pishguncha qisinib turing, yoshligimizni eslab. Shalqom, shalqom yer kartoshka bo'lganda, va tashab qo'yardik. Rosa pishardi-da. Gap yo'q, sharoitlar zo'r. Oh, oh, buni issig'ida boshqachada. 20 minut turadi dimda. Mana somsamiz. Xohlasa 50 ta somsa ketdi mana endi. 50 ta. 20 minut dimda turadi. 20 minut dimda turadi. Mana azizlar, xudo xolasa somsamiz tayyor bo'ldi. Biz ishlarini ko'rsatamiz. Aka nechta sizga? Bitta-bitta bering qani. Bo'ldi. Bitta-bitta yana bo'lsa ikkinchisini ham olib o'tgan. Bu shart emas aka, sevishim. Qizil qizilidan beringda. Ha, bu ajoyib. Qizil qizilidan. Ikkita somsamiz tayyor bo'ldi. Tayyor bo'ldi aka, mana. Beringlar. O'xa, oling, ish qotdi-ku.
Yani son zamanı sayıyor, kuda olası. Ve öyle şeyi bu durumda. Çoyan biri var ise. İçkârıge. Böyle içkârıge kınavız. Abdullah Baba. Dağlı zekerde, selamun aleyküm. Amat çoğu bile yaptı. Allah'a başlangıçtan şatıge. Yani ilk kanalı da sonsuz. Hemen yakın dıştaki taklif kolağımız. Tane başladık.